Сочный rangdagi Jentramiz chiqqan, o'zi Lacetti Gentra qilishgan. Ballonlari yaxshi holatda. 60% yurib yuborganda, to'g'rimi, aka? Краска lari toza. Краска lari toza, ko'rib tekshirib olasizlar. Rulimiz Merc rul, avtomat коробка, сиденье чехол larni chiroyli holatda qo'yib qo'yishdi. Orqada barlari ham bor ekan. Tepada lyuki bor. Olasizlar, yoz kunida maza haydaysizlar, akalar. Motori 1.6 motor, gazda, benzinda yuradi. Shu holatda motor коробка si qanaqa holatda, aka? Hammasi yaxshi. Qancha qilib beramiz, aka buni? Qancha qilib beramiz? 6200 qilmaylik, bir chiroyli narxda qilaylik. Klient bittada olsin, aka, shuni. Kelishtirib chiroyli qilib bering. Sizga obunachilaringizga. Yo, o'tib bermaylik, aka, shuni 508 qilaylik, kechgacha sotiladi, xudo xohlasa. 6000 ga bermaysiz. 600 ga berasiz. 600 ga berar ekanlar. Raqamingizni aytib yuboring, aka. 94lik 483 47 47. Mashina yoqqan bo'lsa, layk bosib, yaqinlarga yuborib qo'yinglar. Mashina tiniq, bosaveradigan holatda.